Ta'kidlash joizki, bugun mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilmalari bilan ham faol hamkorlik qilib kelmoqda va bu o'z samaralarini bermoqda ham. Shunday tashkilotlardan biri Birlashgan Millatlar Tashkilotining fan, ta'lim, madaniyat yo'nalishiga mas'ul organi UNESCO. Xabar qilganimizdek, shu kunlarda Saudiya Arabistoni poytaxtida UNESCO'ning Umumjahon merosi qo'mitasi 45-chi sessiyasini o'tkazmoqda. Salkam 10 kundan buyon davom etayotgan muhokamalar yakuniga ko'ra hozirgacha 30 dan ziyod yangi obyekt UNESCO ro'yxatiga kiritildi. Ular orasida O'zbekistondagi arxeologik yodgorliklar ham bor. Salkam yarim asrdan buyon faoliyat olib borayotgan ushbu tuzilmaning asosiy missiyasi sayyoramizdagi tabiiy va insoniyat tomonidan barpo etilgan obyektlarni asrab-avaylash, ularning madaniy, tarixiy va ekologik ahamiyatini xalqaro miqyosda keng targ'ib etishdan iborat. 2023 yil yanvar holatiga umumjahon merosi ro'yxatiga 1157 ta obyekt kiritilgan bo'lib, shundan 900 tasi madaniy ahamiyatga molik obidalar, 218 tasi tabiiy va 39 tasi aralash turdagi tarixiy yodgorliklardir. Ariyot sessiyasidan so'ng ushbu raqamlar yangilanadi. O'zbekiston muvaffaqiyatli Zarafshon Qoraqum yo'lagi nominatsiyasi ortidan qo'shni mamlakatlar bilan hamkorlikda tayyorlangan yana bir Turon sahrolari nomzodnomasini ilgari surishni reja qilgan. Bu tabiiy obyekt loyiha UNESCO ishlari bo'yicha milliy komissiyamizning Turkmaniston va Qozog'iston bilan hamkorligi mahsuli va u so'nggi bir necha yil davomida ishlab chiqildi. Transmilliy ahamiyatga ega ushbu taqdimnoma jami 15 ta komponentni o'z ichiga olgan bo'lib, umumiy maydoni 3 ta davlatning 3.4 million gektar hududini egallagan. Mamlakatimiz tomonidan Ustyurt shimolidagi sayg'ochi qushlar va platoning janubiy qismi butun yaxlitlikda umumjahon ro'yxati uchun da'vogar sifatida kiritilgan. We are glad to host you and host all the delegations from everywhere in the world in this session. Dunyo hamjamiyatini Saudiya Arabistonida Umumjahon merosi qo'mitasining 45-chi yubiley sessiyasida qarshi olayotganimizdan benihoya xursandmiz. Nafaqat bir mamlakat qit'a kesimida, balki butun sayyoramiz uchun ahamiyatli bo'lgan obyektlarni asrab-avaylash masalasi kun tartibida va muhokamalar juda qizg'in. O'zbekiston tomoni ham sessiya uchun puxta tayyorgarlik ko'rib, qo'shni davlatlardagi hamkorlar bilan birga ikkita nominatsiyani taqdim etdi. Biri muvaffaqiyatli qabul qilindi, ikkinchisi ertaga ko'riladi. Ta'kidlashim joizki, mamlakatingiz juda boy merosga, madaniyat, urf-odat va qadriyatlarga ega. O'nlab obidalar bir necha ming yilliklarga daxldor tarixdan so'zlaydi va ular UNESCO ro'yxatiga kirishga munosib. Men O'zbekiston delegatsiyasiga keyingi debatlarda muvaffaqiyat tilayman. Ustyurt platosi Orol va Kaspiy dengizlari orasida joylashgan Markaziy Osiyoning g'arbiy qismidagi boy fauna va flora olamiga ega botanik geografik hudud hisoblanadi. Uning taxminan 35% yoki 7 million gektar maydoni O'zbekistonda joylashgan. Tarixchilar bu yerni uzoq asrlar davomida ko'plab xalqlar sivilizatsiyasi tutashgan makon deya ta'riflaydi. O'zining ajoyib tabiati, betakror va boy landshafti bilan ham e'tiborga tushgan mintaqaning UNESCO muhofazasiga olinishi uni kelajak uchun bugungidek o'ziga xosliklari bilan saqlab qolishni ta'minlaydi. Biror bir obyektning UNESCO maqomiga ega bo'lishi uchun undagi mezonlar Umumjahon qo'mitasining ko'plab talablariga mos kelishi kerak. 3 ta davlat mutaxassislari bu borada samarali faoliyat olib bordi. O'zbekiston, Turkmaniston va Qozog'iston muallifligida tayyorlangan nomzodnoma Bosh assambleya sessiyasining 20-sentyabr kun tartibida birinchi bo'lib ko'rilishi kutilmoqda. Lirabo Alimova, Eldor Rustamov, Ariyot, Saudiya Arabistoni.